Birodar, Laylatul Qadr kechasini qachon ekanligini so'rayotganlar Laylatul Qadr kechasiga tayyormi? Laylatul Qadr kechasidagi eng go'zal duo, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bizga o'rgatgan duo. Uni siz yodlaganmi? Laylatul Qadr kechasini so'rayapsiz. Laylatul Qadr kechasini duosini siz bilasizmi o'zi? Yodlab oling. 4 kun vaqt bor. Allohumma innaka afuvun karimun tuhibbul afva fa'fu anni. Duoni bilasizmi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Laylatul Qadr kechasida mana shu duoni ko'p aytardilar. Uni ma'nosi: Allohim, sen avf qilish, kechirishlikni yaxshi ko'rasan. Robbim, bizlarni mana shu barakotli kechalarda bizlarni kechirgin. Fa'fu anni. Kechirishni yaxshi ko'rasan, bizlarni kechirgin mana ya Robbi. Shu duoni ko'p aytardilar. Inshaalloh Alloh taoloning fazli bilan kelgusi kunlarda Laylatul Qadr kechasi qachonligini aytamiz, hadislardagi tafsilotini tushuntiramiz. Ungacha.